Hozir esa Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanida harakatlanib ketayotgan Damas avtomashinasi haydovchisi boshqaruvini yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishda harakat qilayotgan Nexia 3 avtomobil bilan to'qnashgani haqidagi reportajni e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanida joylashgan Sangardak sharsharasi kunlar isishi bilan nafaqat mahalliy aholi, balki ko'plab yurtdoshlarimizning oshqadigan manzillardan biriga aylanadi. Yo'llar ravon, asfalt yotqizilgan, ammo hudud tog'lar qo'yinda joylashganligi sababli xavfli burilishlarga boy. Bu esa haydovchilardan hushyorlikni talab etadi. Bunga bee'tibor bo'lgan haydovchilar esa yo'l transport hodisalariga sabab bo'lmoqda. Shu yilning 23-iyul kuni ham ushbu yo'ldan harakatlanib ketayotgan Nexia 3 va Damas avtomashinasi ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Damas jarlikka qulagan. 1987-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Damas rusumli avtomobili bilan Xonjiza Denov yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelib, boshqaruvni yo'qotgan va qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia 3 rusumli transport vositasiga urilib, pastlikka tushib ag'darilgan. Yo'l transport hodisasi natijasida Damas avtomashinasining yo'lovchisi 2006-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan qiz tan jarohati olib, tuman shifoxonasiga yotqizilgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Sariosiyo tumani ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Pachoqlangan va yaroqsiz holatga kelib qolgan bir uyum temirni yangilasa bo'ladi. Muhimi avtomashinalar ichida bo'lganlarning joni omon qolgan. Biz esa barcha haydovchilarni yo'l qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Markaziy studiya uchun Surxondaryodan.